Satyldymy aga? Neçe som boldy? 1,5 million bo'libdi, yurtdoshlar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Necha so'm aytdi sağa? Qo'chqora. Qo'chqormi bu? 5 million yurtdoshlar. Ikki tanami yo отдельно mi? Ikki tane yurtdoshlar. Necha yoshga kirgan chiqa bular? Oltmish qo'chqor. Bozor necha so'rab turibdi aka? Hozir keldi. He, toza keldi bular. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman To'rtko'l mol bozoridagi qo'ylarning baholarini bilib berishsa bo'ladi. Yurtdoshlar, qo'ldan kelgancha videoni yoritib berishga harakat etamiz. Bugun 11 may sanasiga ko'ra To'rtko'l mol bozoridagi qo'ylarning baholarini bilib berishga harakat etamiz. Yurtdoshlar, kanalimizga yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib, ajoyib bir like'lar bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, chiqargan videolarimiz sizlarga tez-tez yetib boradi. Sizlarga manfaatli bo'lgan videolarni chiqarishda davom etamiz. Agarda kimda kim reklama, tabrik loyiha ishlatacak bo'lsalar, pastdagi nomerlarga bog'lansanglar bo'ladi. Yurtdoshlar esa videomizni boshladik. Hammaga yaxshi kayfiyat. Yurtdoshlar. Yaxshi savdolar bo'lsin. Assalomu alaykum. Necha so'mdan aytdin sağa? Qo'y qo'chqorlar. Nechada? 4 milliondan. 4 milliondan. Mana yurtdoshlar. Necha oylik ekan bularga? 1 yosh. 1 yosh. 1 yosh bo'lib qolgan yurtdoshlar. Bozor nechaga so'rab turibdi ag'a? Har xil 3,5. 3,5, 3. Har xil so'rab turibdilar. Yaxshi, sog' bo'ling. Keling, usta aka. Assalomu alaykum ag'a. Salom alaykum. Necha so'm aytilibdi ag'a? Uchdan deb turibdi, uchdan. Uchdan so'rab turibsiz. Aytib turibmiz, aytib. He, Uchdan so'rab sizlarmi? oldim, qachon berib beraman buni. Bozor necha so'radi? Ha, yedi bozor har turli. Necha? Har turli bo'lgan. Ha, 2dan pasham turib turib o'tib ham turibdi. Ha. O'ynab turibdi baho, to'g'rimi? O'ynab turibdi tamom. Ikkining bu yoq bu yoqqa bo'lib turibdi. Shunda aytib turgan baholardan deydi bor, ikkidan o'tib turgan bo'lsalar. Oho. 1 800 ming, 1 millionning deydi bor shuni. Yurtdosh. Necha oylik ekan bu? Ha? Necha oylik yo yoshini to'ldimi? O yoshga to'lgan narsa. Yoshini to'ldi. Yaxshi, sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. Necha so'm aytdi sahar? 5. 5. Necha oylik ekan bu? Yoshi to'ldimi ya? Ay, 3 yoshdan chiqadi. Yoshi to'lgan. Bozor necha so'radi? Bozor 3 so'radi. Yaxshi, sog' bo'ling. So'rab tur. 3dan bitmadi. Assalomu alaykum og'a. Necha so'm aytdingiz qo'sha? 3 million. 3 million. Necha yoshdan kiribdi ekan bu? Ha, ko'zi bo'lgan. Necha oylik shunda? Oyligim bilmadim. Ha, oyligi mana bu. Qo'chqor emas. Bozor necha so'radi? 24 so'rab turibdi ana. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'mdan aytdingiz og'a? So'mdan aytdi kattalarni. Kattalarni. Yana bolalar bular. Ha, yana bola bular. Bir enaning bolalari bular. Hammasimi? Hava, hammasi. 25 ni bolalari, 24 ni bolalari, Hava. 23 ni bolalari. 3 so'mdan baqa aytdim men size so'rayver. Ana bola hammasi. Ha, yo'q. Ana bola, ana bola da. Qo'zilar arzon. Qo'zilar arzon. So'rayverasiz. Ana bola. Bular necha? Yo'q, yo'q. Bular shuncha aytdingiz bolalar. So'm qo'zilarni. Qo'zilari 2 so'mdan ay. Yomon emas, bozor bugun yaxshi, xudoga shukr. Shunda bular necha oylik? Bu yilgi, Aha. bu o'tgan yilgi. Bu o'tgan yil yoshini to'ldi shunda ay. Ha, yoshlar to'ldi. Yaxshi, sog' bo'ling og'a. Sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Necha so'mdan aytdingiz? Qo'chqorlar 3 so'mdan so'raver. 3 so'mdan ay. Havo Bozor necha so'radilar? bozor 25 26. Bozor 25 26 so'radilar. Sizlarga necha aytdingiz ha? 3,5 bu. 3,5. Urushadan qilmi oyog'i? Havo Bursa'dan bu. Güzel Bursa'dan. Bozor nechaga so'radi? Hadi 3'e sor. Bozor 3 so'radi. Semiz nerede bu? Yaxshi, sog' bo'ling, rahmat keling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytildi ana? Bahosi. 18 so'm aytdim. 18. Bozor necha so'radi? Bozor 12 ga so'radi. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Siz hammi axir? Necha so'm aytdingiz, ag'a? Ha. 2,5, ha? 2. Ha, qo'zilari 1,5dan, ha? Qo'zilar necha oylik ekan? 3 oylik, ha? 2 million 700 dan so'rab turibdilar. Ha, 1 million 700. Necha bo'ldi? 1 million 900. 1 million 900 dan so'rab turibdilar. Yaxshi, sog' bo'ling, ha, rahmat. Assalomu alaykum. Necha so'm aytildi, ag'a? 2 million 2,5 aytildi. Bozor necha so'radi? 2 250 chiqib turibdi. 2 250 ga chiqib turibdilar. Sal qo'shsa beraveramiz. Sal qo'shsalar beriladi. Did bor ekan shunday. Yaxshi, sog' bo'ling, ha. Assalomu alaykum, og'a. Necha so'mga aytdingiz qo'chqor? 1,5. 1,5dan, ay. Bu sarisi? Messi. Messi yarabdi. Necha oylik ekan bu? 2 oylik. 2 oylik, ay. Bozor necha so'radi shunda? 1 million 400 so'radi. Siz necha so'm aytdingiz, og'a? 3 so'm. 3 million aytdi. Bozor necha so'radi? Bozor 24 so'rab turibdi. Yaxshi, sog' bo'ling, og'a. Assalomu alaykum. Necha so'm aytdingiz, og'a, yechiga? 2,5. 2,5 million aytdi. Bozor necha so'radilar? Bozor 19 so'radi. 1 million 900 ga so'radilar. Necha bo'lsa beramiz, xudo xohlasa. Necha bo'lsa berib bilamiz. O'zi ketaveradi. 2 bo'lsa ketaveradi. Yaxshi, sog' bo'ling. Sizga necha so'm o'tiribdi, og'a, ana bola? Ana bola 2 million deymi? 2 million. Bolasi necha oylik ekan? O'zidan tushirib. 2 oylik bo'lgan chiqar. 2 oylik bo'lgan. Bolasini 500 ga ber, 500. Kelishtirib aytavering, og'a. Ana bola bir sotiladi. Ana bola bir sotiladi. Bir yashasin, to'g'rimi? Ayirmang, bolalarni. Yurtdosh. Bozor shundan necha so'radi? So'rab turibdi 17. 1 million 600, 1 million 700 so'radilar. Shunda aytilgan bahodan did bor ekan. Rasmiy bor ekan, yurtdosh. Yaxshi, sog' bo'ling. Kimdan? Og'a, necha so'm aytding? Bu yoqqa so'rab edim. Necha so'm aytib tursiz, og'a? Uchisini 7 so'm aytdi. Uchisini 7 million. Bir sena bo'laman bu cheti. Yakka bilan. Ha, yakka bilan. Bu necha oylik ekan bu, og'a? 1,5 2 oylik. 1,5 2 oylik. Buni nechaga so'radilar? Hozir keldi. Ha, hozir keldi bu. Baholanmadi bu. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytdingiz, ha, yetchilari? 1,5. Yana bola bilan. Bolasi necha oylik ekan, og'a? 4-5 oy bo'ldi. Bozor necha so'radi? 1 million 100 so'radilar. 1 million 100 so'radi. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytdik, og'a? Necha so'mdan aytildi? 1,5dan takismi? Necha oylik bular endi? Yo, yosha to'ldi, ang. Bozor necha so'rab turibdi? 12 13 so'rab turibdilar. Yaxshi, sog' bo'ling, og'a. Yo'q, siz tushirib turganim yo'q, qo'y tushirib. Assalomu alaykum. Sizlardanmi, og'a? Yo'q, Yaxshimisiz? Sog' bo'ling. Yo'q. Bu necha so'm aytildi, og'a, qo'chqor? Buni 3 million 100 chiqdi. 3 million 100 chiqdi, to'g'rimi? Sog'ingiz yaxshimi? Urushadigandan ko'p bu, to'g'rimi? Tarozi. Ya, urush ko'rdimi hali bu? Bu yonda urushtirib, u yonda urushtirib ko'rdi. Yo'q, bozorda urushtirib bo'lmaydi. Bozorda urushtirib. Lekin baqilib turgan narsa. O'zingiz Messi, to'g'rimi? Yegani. Yemlanib turibdi ajoyib. Bozor necha so'radi, og'a? Bozor 3 million so'radi. Bozor 3 million so'rab turibdilar. Mana, yurtdoshlar. Yaxshi, sog' bo'ling. Og'a, sotildimi? Assalomu alaykum. Necha so'm aytib tursiz? Assalomu alaykum, aka. Necha so'm aytib tursiz? 4 million. 4 million. Yoshina tug'ilgan bular, aka? O'tirib qo'ysin. Былтыр 2 qo'zi. Sen bo'lsa. Egizakmi bu? Bozor necha so'radilar? Yavrum ana qalasi so'ramadi. Ha, ko'ngildagini so'rab turganlari yo'q, to'g'rimi? Ko'ngildagini so'rasizlar, berib beramiz-ku, xudo xohlasa. Yaxshi, savdolanasiz. Assalomu alaykum, necha so'm aytdingiz, aka? Yo'q, oldim. Ha, necha bo'ldi? 1 million 38 ming bittasi. Xayrini ko'ring, ha. Assalomu alaykum, necha so'm aytildi, aka? 1,5. 1,5 dan aytildi. Necha oylik ekan bular? Ha? Necha oylik? Bular 1,5 oylik. 1,5 2 oylik, ha? Bu ne? 1,5 oylik. Bularning 2,5. bu 2,5 mingdan yurtdosh. Ketchi. Sonra kesitib beraman. Qaysini olasiz, biroq? Yani qara quyruqlar. Bozor necha so'rab turibdilar, aka? Qo'chqar. Bozor necha so'radilar? Qaysini quzularmi? Ha, o qo'zilar. 1 300, 1 400 dan 500. 1 300, 1 400, 1 500 dan so'rab turibdilar. Did bor ekan shunday. O, ayni 500. Yurtdosh. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, necha so'm aytdingiz, ha, qo'shchi? 3,5 aytdi. Bozor necha so'radilar? 27. 27 ga so'rab turibdilar. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytildi, aka? Qo'chqor. 10 million aytilib turibdi. Hozir keldi. Bozor necha so'radilar? Ha, hozir Messi toza keldi. Urushadigandan ko'p, to'g'rimi? Parodasi. Yurtdosh. Bular necha so'm aytilibdi? Ular 2 aytdi. Bular 2 milliondan aytilibdi. Necha oylik ekan? 300. 2 aytdi. 2 aytilib turibdi. Oyligi necha ekan? Bilinmez. Oyligini ma'lum emas. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Necha so'm aytildi, aka? 3,5. Bozor necha so'radi? 3. Bozor 3. Necha so'radi? 3 so'rab turibdi. Yaxshi, sog' bo'ling, aka. Usta, necha so'mdan aytdi? Assalomu alaykum. Necha so'm aytildi? Yo'q, 35 bermadim. Assalomu alaykum, necha so'mdan aytib tursiz, aka? Necha so'mdan aytib tursiz? Shu qo'zilari, qo'chqorlari. Qo'zilar 12 dan aytib. Qo'zilar 12 dan aytilib turibdi. 1 million 200 ming yurtdosh. Getchilarni? Aka, getchilari ne? Uchdan bo'lay. Yaxshi, sog' bo'ling. Aka, sotildimi? Assalomu alaykum. Necha so'mdan aytilibdi ekan, aka? 7 aytib turibman. Ikkisine 7 million aytildi, ha? Necha oylik ekan bular? Былтырки. Былтырки 1 yoshga kirdi, xudo xohlasa. Bozor necha so'radi? 2900 so'radi. 2 million 900 so'rab turibdilar. Necha bo'lsa beramiz, shunda did bor hozir shu. Ish bo'lsa beraman. Necha yilsada beriladi, to'g'rimi? Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytildi, tog'a, yana bola? 3,5. 3,5. Yana bola aytilib turibdi, to'g'rimi? 3,5 3,5dan addiydan aytilib turibdi. Bolasi necha oylik ekan? O gullikdan. 4, 2 oy bo'ldi, 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'ldi, to'g'rimi? Bozor necha so'radi? 2,5. 2,5 so'rab turibdi. Mana 2, mana 2,5, ay. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Necha so'm aytdi, sog' qo'chqor? 4 million aytildi. Ber oling. Bozor necha so'rab turibdilar? 3 million, 3 million so'rab turibsan. Yaxshi, sog' bo'ling. Ber so'ra. Assalomu alaykum. Necha so'm aytsa qo'zilar? Bu 2, endi bu 1,5, bergi 1. Yarim, bu bir, ha? Shunisi yana o'zgardi. Ova, yo'q, anu urg'achida, urg'achi bo'lgan so'ng. Ne yurtdoshlar. 3 oylik ekan bular. He? 3 oylik. 3 oylik, ha? 3 so'mmi? Ne yurtdoshlar. Bozor necha so'rab turibdi? Bozor hozir endi tushirdim, hali so'rab. Ha, hozir tushdi-ku, ha? Yaxshi, savdo nasib bo'lsin.